Endi albatta talabalarni birinchi o'rinda yoki birinchi o'rinlarda qiziqtiradigan savolga o'tsak, ya'ni grant berish tizimi, talabalarni motivatsiya qilish tizimi. Bu haqida gapiradigan bo'lsak, bu yil biz bir necha grant tizimini yaratdik. Birinchisi bu xalqaro IELTS va TOEFL testlarini topshirib, yaxshi natijaga erishgan talabalar uchun grant va chegirmalar berilishi ko'zda tutilgan. TOEFL natijalarga ega bo'lgan talabalar uchun ajratilgan grant haqida batafsilroq gapiradigan bo'lsak, bunda misol IELTS'dan 8 ball olgan yoki uning TOEFL ekvivalentini olgan talaba uchun 4 yilga 100%lik grant beriladi. 7.5 olgan talabalar uchun 70%lik chegirma beriladi. Butun 4 yillik davr uchun. 7 olganlarga 50%, 6.5 olganlarga 30% va 6 ball olganlarga 10%lik chegirma. Butun o'qish davri periodi uchun. Keyingi tizimimiz shu ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lgan, moliyaviy ko'makka muhtoj bo'lgan oilalarning farzandlariga ma'lum bir miqdorda grant ajratilishi ham albatta amalga oshiriladi.